Assalomu alaykum do'stlar, yana biz keldik, o'sha joyda topdik. Pachka 2000 talik ko'tarildi. Mana yana 2000 talik tasma. Uylar. Nimaga? To'ldirgan keladi, oson bo'ladi. Qachon keladi? Hozir Qayerga ketishdi ular? bilasizda, qo'yda o'cha to'ldirgan ketishdi. Hozir bular nima qilishdi hozir to'ldirmasdan? Hozir Pul olib ketishdi? Pullar jarha jarha ketishdi. Qani, bo'pti mayli. Bittadan o'ynaylarchi meni. Yo'q, hozir pulni olib ketgansiz, emas. Nimaga? Ular yasir rasm uzisizlar. Ikki qo'llab o'yna chiqadi. Hatto ezib turadi. Obilla aka uka giringlar. Voy bala. Bu hozir emas ekan. Yosh aka zo'r ekan. Nimaga? Ha, ko'tardi-yu, ha. Ha? Unaqada hashinchi oldi kecha. Do'stim, mana shuni olasizmi endi? Ha, oladi. Bo'yniga tiq uni. So. O'sha endi mana endi. So'kinmaymiz. Voy. Hozir emas ekan. Hozir emas. Hozir emas ekan. Hozir emas ekan. Ketdik. Bundachi do'stim? Yo'q, bunda ham yo'q, oshna. E, Bilmadim, qaytarsam bilmadim. qaytarib ham qo'limni tiqib. Cho'pa yo'qmi? Martam deb. Biz hozir keluvdik, cho'ta ovimiz baroridan.